Hurmatli obunachilar, mana yana o'sha holat, eski holat takrorlanyapti. Yangi yerdamiz, Stankada. Matiz mashinamizni akamizga berdik. 2 oy, 3 oy minayapti-da. O'zi 01 holatda mashinani haydab, mashinani Stanka qilyapti. Telefon qilsak telefonimizni umuman ko'tarmayapti. Bir marta telefon qilgan paytimiz telefonni ko'tarib, o'sha biz bilan gaplashgan vaqt ham mast holatda bo'lgan. Mast holatida biz bilan gaplashyapti. Bizga har xil gaplar gapirib, mashina Stankada o'zing kelib qanday olib ketsang, olib ket deb shunaqa qilyapti. Biz akamiz telefon nomerini umuman ko'tarmayapti. Bizni cho'rniga solib qo'ygan. Tilxatga yozilgan manziliga borsak, u manzilda umuman boshqa odam yashaydi. Odamni topishga iloji bo'lmaydi. Mana o'zimiz majbur mashinani olib chiqib ketyapmiz. Bu ketishda bo'ladigan bo'lsa, odamlarga bo'lgan ishonch ham qolmay qoladi. To'g'ri tushuninglar, bizda ham boshlang'ich to'lovsiz olib chiqib ketgan mana shu Matizda. Videolari bilan turibdi. Boshlang'ich to'lovsiz bir so'm pul bermasdan olib chiqib ketgan Matizimizni, lekin mana ahvoli ko'rsalaring bo'ladi. Mana Stankada yotibdi mashina. O'zi 01 tushgan. Hamma jarimalarini to'lab o'zimiz hozir olib chiqib ketyapmiz mashinani.